Oyijon, kommentariy kelibdi: "Европейский stilda korporativdagi kiyimlaringlar bormi?" deb. Bor. Qancha kerak? Обзор larni kutinglar, razmer va narxlari bilan aytib o'tamiz. Bo'ylari mantiga o'rta bo'yli ayollar pardozdan qilib tayyor bo'lib kelaveringlar. Shuni kiyasizlar, tadbirli kiyib ketaverasizlar. Razmerlar: razmerda 44, 46, 48, 50 razmerigacha. Narxi 1 835 000 so'm. Diqqat markazida bo'lishi yaxshi ko'radigan go'zal ayollarimizni yanada go'zal qiladigan shunaqa shohona ko'ylagimizni ko'rishingiz mumkin. Ichlarida o'zini baza ko'ylaklari, ustida shunaqa chiroyli abayalari bor. Razmerlarimizda turk razmerlarda 46, 48, narxlari 1 920 000. Chiroyli narsalarni ko'rasiz, odam kelaveradi. Kelavering, onaginam, uyda o'tirmang, kelavering. Yorqin ranglarni xush ko'radigan opa singillarimizga to'y, tadbir va korporativlik uchun Dubay ko'ylaklarimizni ustida shunaqa shifonlar kombinирование qilingan. Razmerlar turk razmerida 46, 48, 50 razmerigacha. Narxi 1 500 000 so'm. Bizni uch xil ranglarda kelgan, ichlari итальянский shifon, ustilari toza pombarxitdan bo'lgan ko'ylaklarimiz. Razmerlarimiz turk razmerida 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56 gacha. Narxlari 1 630 000 so'm. Европейский stilni kiyishni xush ko'radigan ro'molli va ro'molsiz ayollarimiz uchun to'y va tadbirlarga ushbu ko'ylagimizni двойка turk razmerida 42, 44, 46, narxi 1 645 000. Kiyganinglarda o'zinglarni davralarda qirolichadek his qiladigan ko'ylaklarimiz ikki xil ranglarda kelgan, ko'rishingiz mumkin. Ustilari королевский velurdan shohona ko'ylaklarimiz. Bular ham razmerlarimiz turk razmerida 42, 44, 46, 48, plyus 6 qo'shamiz, o'zbek razmeri kelib chiqadi. Narxlari 1 945 000 so'm. Ko'rinishidan дубовка ga o'xshaydi, lekin aslida bu ko'ylak tepa qismiga королевский velurdan shunaqa koftacha qilingan, pastlari итальянский shifon. Razmerlar turk razmerida 42, 44, 46, 48 gacha. Narxi 1 620 000 so'm. Qimmatbaho matodan o'zgacha dizaynlar bilan ishlov berilgan shunaqa go'zal ko'ylagimizni ko'rishingiz mumkin. Европейский stilda kiyinishni yaxshi ko'radigan onajon, opa singillarimizga razmerlarimiz turk razmerida 42, 44, 46, 48, narxlari 1 835 000 so'm. Ko'hlikkina hojonam, to'yga kiyishga европейский nimangiz bor dedingiz, mana sizga o'sha trenddagi cho'ko'rang двойка mizni ichida o'zini bazaviy ko'ylagi, ustida shu королевский velurdan кофточка lar qo'l mehnati ishlovlab berilgan. Razmerlar turk razmerida 54, 56, narxi 1 925 000 so'm. Go'zal ko'ylagimizni qora rangga sevuvchi ayollarimizga kiyib qo'yishsa, yig'ib qo'yadi ixcham. Razmerlarimiz turk razmerida 42, 44, narxlari 1 610 000 so'm. Trenddagi cho'kon rangli скромный ko'ylagimizni korporativlar uchun европейский stilda. Razmerlar turk razmerida 42, 44, 46, narxi 1 430 000 so'm. Натуральный barxit matosidan shunaqa европейский stilda tikilgan shunaqa shohona ko'ylagimizni turk razmerida 46, 48, 50, narxlari 2 540 000. Натуральный barxitdan kiyganinglarda shunaqa chiroyli turadigan. Razmerlar turk razmerida 44, 46, 48, 50, 52 razmergacha. Narxi 1 920 000 so'm. Доставка xizmatlarimiz ham mavjud. Yetkazib berish xizmatlarimiz butun dunyo bo'ylab.